agar siz O'zbekistonga arzon va ishonchli yetib kelishni xohlasangiz, sizlarga UzAvtotrans o'z xizmatlarini taklif qiladi. Xizmatlar Moskva, Toshkent va Sankt-Peterburg-Toshkent yo'nalishlarida amalga oshiriladi hamda 100% ishonchlidir. Ekraningizdagi telefon raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Salom do'stlar, bilib qo'ygan yaxshi kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ayubxon. Do'stlar, bugun men sizlarga shunday qamoqxonalarni ko'rsatamanki, sizlar ko'rib bu 5 yulduzli mehmonxonami yoki qamoqxonami deb o'ylanib qolasizlar. Bu qamoqxonalarda ovoz yozadigan studiyalar, konsert beradigan joylar, million-million dollarlik suratlar mavjud. Bu xuddi qandaydir boy odamni uyiga o'xshaydi. Shuning uchun agar sizlarni men qiziqtirib qo'ygan bo'lsam, unda biz qani ketdik. Avstriya, Leoben qamoqxonasi. Mana bu suratda ko'rib turgan bino nafaqat eng chiroyli qamoqxona hisoblanadi, balki eng chiroyli bino deb ham tan olingan. Ushbu bino arxitektor Jozef Hoyensi tomonidan yaratilgan. Qamoqxona Avstriya Leoben shahrida joylashgan bo'lib, har bir bo'limda 13 ta odam turadi va qamoqxonani ichida bemalol harakat qilib, hamma o'zini ishi bilan ovora bo'ladi. Har bir kamerada chiroyli vanna, kuxna va hatto derazalar ham mavjud. Shuningdek, toza havoda sayr qilish uchun maydoncha ham bor. Trenajyorni zal, biblioteka, tennisdan tashqari bu yerda ba'zida konsertlar ham bo'lib turadi. Norvegiya qamoqxonasi. Ushbu qamoqxona eng qulay va chiroyli desam adashmayman. Qamoqxona Norvegiyaning Bastoy orolida joylashgan. Bu yerda 100 tacha mahbuslar bo'lib, ularning hammasi plyajni oldida, kottejlarda yashashadi. Mahbuslar vaqtlarini otlar minib, baliq tutib, tennis o'ynab o'tkazishadi. Ushbu qamoqxonada mahbuslar rioya qiladigan bir nechta qoidalar mavjud. Masalan, ular 8:30 dan 3:30 gacha ishlash kerak. Shuningdek, ular qaysi ish sohasida ishlashni tanlashi mumkin. Masalan, otlarga qarash, bog'dorchilik, velosipedni tuzatish ishlari bilan mahbuslar shug'ullanishlari mumkin. Ular bu ishdan kuniga 10 dollardan topib, o'sha joylardagi magazinlardan narsalar sotib olib, o'ziga oziq-ovqat tayyorlashi mumkin. Aytib o'tish kerakki, bu orol hech qanaqasiga to'silmagan, lekin shu paytgacha bir marta ham hech kim qochib ketmagan. Halden qamoqxonasi, Norvegiya. Bu yerni ko'pchilik juda insonparvar va tinch qamoqxona deb hisoblashadi. Bu joy qarag'ay o'rmonlarida joylashgan bo'lib, mahbuslar ozodlikda istiqomat qilayotgan odamlardan 10 baravar zo'r yashashadi. Mahbuslar juda chiroyli, keng, shinam xonalarda yashaydilar. Har bir xonalarida mebellar, zamonaviy televizor, juda chiroyli vanna, kuxna va muzlatgichlar mavjud. Mahbuslar bu joyda kulinariya kurslarini o'rganishi mumkin. Hatto bu qamoqxonada ovoz yozadigan studiyalar, bibliotekalar, laboratoriyalar mavjud ekan. Ba'zi xonalarida esa devorlarga ilingan bir necha millionlik suratlar bor. Shuningdek, oilasi bilan dam oladigan joylar ham mavjud. Bu qamoqxonada Norvegiyadagi eng xavfli jinoyatchilar o'tirishar ekan. Qamoqxonani boshlig'i Haldenning so'zlariga ko'ra, Norvegiya qamoqxonalari tizimi ko'proq inson huquqlarini himoya qilgan holda, mahbuslar haq-huquqini juda hurmat qilishar ekan. Aranjuez qamoqxonasi, Ispaniya. Ba'zi oilalarni ota yoki onasi qamoqda bo'lishadi va oilalar bir-birini sog'inishib yashashadi. Lekin Ispaniya qamoqxonasi Aranjuezda mahbuslar o'zini oilasi bilan bemalol yashashi mumkin. Ushbu qamoqxonaning devorlarida bolalar uchun Disney qahramonlarini ilib bezatishgan. Shuningdek, bu joyda bolalar o'yin maydonlari mavjud. Bolalar bu yerda 3 yoshgacha yashaydilar, keyin esa qarindoshlariga topshiriladi. Pandok Mambu qamoqxonasi, Indoneziya. Agar sizning pulingiz ko'p bo'lsa, bu qamoqxonada xuddi 4 yulduzli mehmonxonada yashagandek yashash mumkin. Lekin aytish kerakki, bu yerda ko'p mahbuslar yaxshi xonalarda yashashmaydi. Kimki pul to'lagan bo'lsa, juda chiroyli vanna va mebellari bor, zamonaviy televizori mavjud xonada yashaydilar. Mana shunaqa gaplar do'stlar, bu qamoqxonalar million baravar chiroyli bo'lsa ham, u yerga tushishni xudoni o'zi asrasin. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga like qo'ying va kanalimizga qo'shiling va mening barcha tarmoqlarimga obuna bo'lishni ham unutmang. Tarmoqlarim videoni ostida bo'ladi. Men esa xayrlashib qolaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammangizga xayr.